ko'plar xalqimiz yaxshi bilishadi. Qat ko'rsa ustozoda deb aytishadi bizani. Endi dadamiz juda mashhur bo'lmagan bo'lsa-da ham, lekin hammani yodida qolganlar shunaqangi chiroyli ovozlari bo'lgan, shirin, yoqimli ovozlari bo'lgan. Shu yoqimli ovozlari mana Muhriddinga nasib qildi. Shuning uchun ham ko'plar aytadi Muhriddinning ovozi shirali deyishadi. Sumbula jon, sumbula, sen mening halim so'ra. Sumbula jon, sumbula, sen mening halim so'ra. Halim zabun aylagan, tushal sayran bulbula. Endi bizga ma'lumki, avvaliga san'atga o'z-o'zidan aka kirib keladi, ya'ni Muhriddin Xoliqov. Ularni ortlaridan ancha yildan keyin Husniddin aka kirib kelganlar san'atga. Muhriddin akani shu san'atni qo'shiqchilik ijodini boshlagan damlarini qanday xotirlaysiz? Endi bu yerda shunaqa narsa bo'lganki, bitta-bitta shug'ullanmaganmiz biz. Biz shu bolalikdan. Endi akam bizdan 10 yosh katta bo'lgani uchun juda kuchli rubobchi bo'lganlar. Ular teatrda, orkestrda rubobchilardilar. Musiqali drama teatrida rubobchilardilar. Endi biz endi uchalamiz deyarlik bir-birimizga yaqin yoshlardamizda. Shunda bir biz ilgari shu o'sha paytlarda ham juda haligi bir mashhur bo'lgan, urf bo'lgan insonlar juda yaxshi maza qilishardi. Hozir ham baribir Xorazm qo'shiqlarini bilsangiz. Endi siz ilgari Xorazmliklarda 3 ta musiqa asbobi bo'lardi. Tor, doira, akordeon. Shularga biz havas qilib, qiziqib ularning qo'shiqlarini haligidagi xirgoyi qilib, radioda eshitamizmi, televizorda ko'ramizmi? Shunda dadam shu yo'lni tanlab, sizlar ham Xorazm guruhi bo'lasizlar, guruh bo'lasizlar deb menga akordeon olib berganlar. Husniddinga doira, kichkina bo'lsa ham o'ziga yarasha doiraligi, kichkinagina bir doira o'ziga mos buyurtma berib qildirganlar. Muhriddin tor yaxshilardi shu bolaligida ham. Endi qanaqadir baribir haligi o'sha shu iqtidori baland nimalar quloqi yaxshi bo'lsa bo'ldi-da nimada. Shunda biz shunaqangi qilib haligi bir Bobo Murod Hamdamov yelpessa degan qo'shiqlar bo'lardi. Ortiq Otajonov shoq shoq o'ynar edim degan qo'shiqlar bo'lar. Shu qo'shiqlarni mazza qilib eshitdik. Ushlarni haligi biz ham xuddi shunaqa ijro qilishga harakat qilib, bolalikda kichkinamiz, masalan men 7-sinf sinfmanmi shunaqa. Husniddin hali juda ham yosh, 5 7 yasharmi, 8 yasharmi shunaqa deyarmi. Shundan boshlaganmiz faoliyatni. Bir vaqtda boshlaganmiz. Keyin shu bilan o'qishlarni tugatib, keyin sizlarga Husniddin Gilerga o'qishga kirib ketdi, baribir o'sha san'at sohasida Toshkentda. Muhriddin ham yana o'zining ijodini qilib, birinchi oqartuvda o'qishga kirdi. To'g'risini aytsam, bitta sir ochaman. Insho yozib chiqqan birga ham to'g'ri kelmaydi yozib chiqqan inshosi. Ha deb kelgan qaytib. Keyin 2 kundan keyin, 3 kundan keyin bitta odam kelib, sayinstga, texnikumga borgan. Borsa, endi u spesdan ham topshirgandir rubobdan. Ijodiy imtihonda. Olib kirib qo'yibdi. Qabul qilingan. Demoqchi bo'lganimki, o'sha talant baribir shunaqangi iqtidor kerak-da, u o'sha muzikant bo'lish uchun o'sha texnikum yaratilganmi? Masalan, u adabiyotchi yoki shoir bo'lmaydi baribir. Keyinchalik o'zlashtirib olar o'sha adabiyotni ham boshqa narsa o'qish. Ya'ni o'sha yerda ham o'qitiladi-ku adabiyotda. Qo'llarim shohlarda zor qolgan kunlar. Bilib ketdim, lekin qor qolgan kunlar. Uzun mijganlarda qor qolgan kunlar. Sen ketding, izlading. Alamli dunyoda alamli gulim. Sadosi sen bilar oylar
Ozodan akani endi shaxsan men ijodlarida bir tinglovchi sifatida bir narsani his qilamanki, qo'shiqlarida dard bor. O'sha sho'x qo'shig'ini ham qanaqadir sokinlik, vazminlik bilan ijro etishlari, shirali ovozlari sizlar har qanday tinglovchiga quloqiga yoqadigan sehr bor edi ovozlarida. Endi ko'rinishdan bir og'ir vazmin, o'ta jiddiy insonga o'xshaydilar. Hayotda qanday bo'lganlar? Hayotda ham original bola edi. Rahmandek. Shu gapirishlarida ham shunaqangi bir mazmun bo'lardi. Keyin agar shu yo'q, shu ishni qilib bermayman deb o'tirib, masalan, men kirib shu ishni udda qila olmasdan, shuni ko'ndira olmasdan chiqsam, u kirardi, o'sha odamga ikki og'iz gapirardi. Ish hal. Shunaqangi uni og'angi, tonlar, hali gapirish uslublari shunaqa ediki, u gapirgandan keyin qanaqadir bir o'shaga yo'q deyishga odam botin olmasdi. Shunaqangi biri. Shuning uchun ham atrofida butun haligi oshna og'aynlari, ukalari, yordamchi xizmatchilar doim yuraverardi. Qattiq gapirsa ham ko'tarishaverardi. Hazil-huzur qilib og'ir gapirsa ham ko'tarishardi-da. Nimagadir qanaqadir shu Muhriddin o'ziga tortuvchi bir qanaqangidir jozibasi bor. Gap so'zlarida ham hattoki-da. Hatto menga gapirganda ham men tanlov qanaqa dodirab hayajonlanib qolardim-da. Salobat tortardi qanaqadir. Endi ko'rinishi ham qanaqadir mendan sal kattaroq yoshli, kattaroq ko'rinardi-da. Ko'p bir kichik joylarga ham borganimizda Muhr ukangga choy quyib ana qilib qarab turgan, ukangga qarashib turgan, ukangga zerikib qolmasin degandek gaplar qilishardi. Men yondan yoshroq ko'rinar ekanman-da. Shu xarakteri keyin ishiga pishiq. Lekin qo'shchilikka juda dangasa bo'lgan. Haligi nimaga shunaqasan degandan men dangasa emasman uka. Men bitta, ikkita, uchta, bir yilda qo'shiq tayyorladim. Men sen o'ylaysan uka, endi sansirashib gaplashar edik, bir yoshda farqimiz. O'ylaysanki jim yo'q, yo'q, men miyamda o'sha qo'shiqimni endi ular endi bitta qo'shiqni bir 3 oy, 4 oylab miyada ishlasa bo'lsa. Ha shuning uchun ham keyingi yilga popular bo'ladi, hit bo'ladi. Men uni rosa ishlayveraman, murakkablashtiraveraman. Men aytganimdan keyin orqamdan xuddi shunaqa qilib chiqib ayta olmasam. Shuning uchun tinmay shu hali nolalar qo'yib, ohanglarimni shunaqangi kerakli joylarga yashirib qo'yib, topa olmasin. Shunaqangi bir boshqacha bir yo'llar bilan ming xil usulga, ming xil yo'lga sop ko'raman. Keyin o'zim qanoat hosil qilganimdan keyin avvalo to'yda aytaman, xizmatlarda aytaman, konsertlarda aytaman. Keyinchalik studiyaga borib yozaman buni. Deb o'sha menga o'sha qo'shiq pishib, jismimga kirib joylashib, boshimda xuddi haligi magnitofon qo'ygandek aylanganini his qilganimdan keyin men studiyaga boraman. Shunda meni qo'shiqlarim keyin odamlarga yoqimli daruvda hamma tez tarqaydi. Shart emas men televideniya orqali aytishimdir dedi. Bir ikkita haligi bolalar kelib, muzikantlardan ham "Oka, mana qarang qanaqa bo'lib ketyapti. Bitta qo'shiqni qarang qanaqa aylantirishadi, boshqa qilishadi. Siz ham bitta qo'shiqni qilib turmashadi, bitta klip qilib turib shunaqa aylantirish kerak ekan." "Menga qara, men reklamachi ashulachi emasman. Ashulam reklama qiladigan kuni men tamom bo'lgan kuni. U bolalaring nima qilsa qilaversin, lekin men reklamachi emasman. Ha bitta aytaman, mana qishloq qizini qancha bo'ldi? 3 oy bo'ldi. Lubay to'yxonaga borgin hozir butun viloyat bo'ylab. Qishloq qizi baribir repertuariga kiribdi. Kechagina qishloqdagi qizlarning bari menga sir qiyo boqib qarashadi. Qaramasa uylariga tunda borib toshlar otib qochar edim yarashardim. Sahargacha atrofida aylanishib dilxun uyga qaytar edim ilishardim. Kimni kutib turibdi bu yigitcha deb devor osha mo'ralashib kulishardim. O'sha yerda bir marta bo'lsa ijro qilishyapti. Nashinsiz yetarli emas masallarga. Nima yetmayapti? Men endi bo'ldi, o'zi hammaning o'zini yoshlik davri bo'ladi. Stadionlarni to'ldirib, konsert zallarining eshik derazalarini buzib, sindirib, konsertlar beradigan davri bo'ladi. Men ulardan o'tdim.
Lekin o'sha obro'yim, o'sha san'atim turibdi. Lekin baribir san'at yoshlaniki. Mana hozirgi chiqqan yoshlar, mana endi shu anaqa. Sen o yoshlarga men taqqoslamagin. Endi ular mani yoshimga yetganda qaysi darajada turishini ana o'shanda hisobini qilgan. Deganda bir qanaqangidir bir chiroq falsafiy gaplar gapirar ekan. Qarang, shu gaplarni aytyapsiz, qanaqadir qalb jumbishga keladi. Sababi mana shu balki bu gaplar 20 yil, 25 yil avval aytilgandir, mana endi haligacha o'z isbotini topib kelyapti. Ya'ni o'sha qadrini yo'qotmaganliklari, qo'shiqlari avval emas, hozir ham istalgan o'sha respublikamizdagi to'yxonaga borsangiz, albatta Muhriddin Xoliqovning qo'shiqlari bo'ladi. U kaver yo'nalishida aytiladimi yoki o'zidek lirik yo'nalishida aytiladimi, lekin bor. O'ylaymanki, bu gaplar yosh xonandalar uchun ham bir dastur amal bo'lsa, yomon narsa bo'lmaydi. Shahobiddin aka, endi mana suhbatimiz avvalida o'zingiz ham aytib o'tdingiz, san'at borasida tajribangiz ham yetarli, nazariy jihatdan bilimingiz ham yetarli ekan. Bir narsa mani e'tiborimni tortadi. Hozir ko'pchilik ijodkorlar ikki toifaga bo'linadi mani nazarimda. Haqiqiy ijodkorlar bor va ijrochilar bor xonandalar orasida. Ya'ni tayyorini olib, qo'shiq kuylashadi. Ya'ni ijro etishadi faqatgina. Ayrimlar borki, o'zi qo'shiqni yozib, o'zi ijro etadi. Endi ikki ukangizni ozgina taqqoslaylik, qaysi birlarida ijodkorlik qobiliyati yuqoriroq edi? Ijodkorlik qobiliyati deyilgan bo'lsam, Husniddinda yuqori bo'lgan. Chunki u o'sha musiqa bilimini yetarli darajada kompozitor darajasigacha yetkilikka erishgan inson. Ijodkorlik qobiliyati juda kuchli bo'lgan, chunki Muhriddinni mana shunaqangi juda ham bir haligi murakkab yo'llarda ijro qilish yo'llarini boshqalari shunaqangi ijro bordi, murakkab ijro deymiz. Hozir ko'p yoshlarimiz murakkab ijro qilishga erinishadimi yoki qo'llardan kelmaydimi bilmayman. Shunga o'sha deyarli ahamiyat soddaroq bo'lsa yaxshi. Yo, soddaroq bo'lsa Muhriddin qo'shiqlar juda shu eshitishga qanaqa sodda. Qanaqangi haligi juda ham bir odam miriqadida, soddada u. Lekin ijro qilishga kelganda murakkab. Husniddin mana shu yo'lda juda katta o'zining hissasini qo'shgan. O'sha Muhriddin bilan shu bolalikdan birga ishlash kerak. Yo, aka, Mahmudni bundoq qilamiz. Mahmudni mana shunday qilib, shunaqangi bir chiroyli narsani qo'yib berardi-da, musiqada chalib berardi. Muhriddin shuni ovozi ijro qiladi. Ya'ni shuni o'zidan ko'rinib turibdiki, ijodkorlik darajasi Husniddinda kuchli bo'lyapti-da. Endi baribir Muhriddinda ijrochilik mahorati Husniddinga qaraganda u boshqacharoq. Haligi Ozoda Nursaidova bilmagan ekanmiz, yo'qotib qo'yamiz shu akamizni. Bu oddiy xonanda emas, bu gibrid xonanda ekan degan. Juda chiroyli ta'rif bergan, gibrid. Endi u gibridni bilsangiz, u qanaqangi yaratish juda qiyin narsa. Shunaqa bir xonanda ekan, bilmagan ekanmiz shu narsani. Mana Nasiba Abdullayeva ham juda chiroyli gaplarni gapirganlar. Agar Muhriddin Xoliqov qanchalik, qay darajada xonanda ekanligini bilmoqchi bo'lsangiz, Muhriddin Xoliqov qo'shig'ini ijro qilib ko'rmoqchi bo'ling. Shunga harakat qilib ko'ringchi, keyin shunda bilasiz. Eshitishga oson, lekin ijrosiga kelganda ana o'shanda bilasiz qay darajada Muhriddin Xoliqov xonanda ekanligini. Shunaqangi bir ta'riflab berishgan. Lekin juda uzoq o'ylardi Muhriddin. Balkim shu ham bir qanaqadir bir narsada bitta qo'shig'ini juda ham uzoq o'ylardi-da. Qanaqa qo'shiq aytsam, chunki biri-biriga o'xshamagan qo'shiqlar odamni uzoq olib yuraveradi-da. Chunki yangi yana boshqacha yo'lda, boshqacha uslubda shunaqa ijrochilik baribir haqiqiy shunaqa narsa-da. Mana ko'p xonandalarimiz hozir mashhurlar ham bor, kerak bo'lsa bitta qo'shig'i 10 ta qo'shig'ini olsangiz, bir-birsidan deyarli ajrata olmaysiz-da. Balkim shu ijodkorlikdan yoki ularda vaqti yo'qmi? Bir konsertda 30 talab qo'shiq aytiladi-da. Har yili 20 ta 30 ta yaratiladi-da. Ulardan bittasi chiqadi xolos. Muhriddin konsert berganda 15 ta 14 ta qo'shiq ketadi bitta konsertga-da. Yakkaxon ijrochilikka. Shundan ikkitasi yo 3tasi yeng. Qolgani eskilari. O'tganlar.
lekin o'sha uchchalovga ham popular bo'ladi. O'sha keyingi yilga darrovda tarqab ketgan, xullas qo'lma-qo'l bo'lib. Hozir endi qani endi hozir internet shunaqangi chiroyli rivojlangan, boshqa qilgan. Endi hozir bu daraja bu bunga yetib kelisha olmadi bular. Şu endi ijodiyotda shu nima kelovining orasidagi tafovutlar. Men senga yetarman men seni toparman men senga yetarman men seni Sevişken bu gözler kapışken her bir seni topar Dayındı bir günü parmağı Kaşını sileydi parmağım Dayındı bir günü Şahabatın eki O'sha davr san'atkorlari qanday qiyinchiliklarga uchragan? Mana o'sha zamonni ko'rgansiz, o'sha davrdagi bir san'atkorlar bilan yashagansiz. Aynan ukalaringiz misolida bizga aytib o'ting. Ha, mana shu 87-88 yillargacha men ularni yonlarida akkordeon chalib yurardim-da, keyinchalik Muhriddinning ijodi ko'rinib qoldi. Bu paytda butun respublikaga tanilmagan bo'lsa ham Toshkentda 6-7 oylab kelib, Muhriddinga yozdirib, to'ylarni, xizmatlarni aytishardi, yozdirib ketishardi. Shu darajada, demak buni o'zi ko'rinib turibdi-ki, chunki o'sha joyda endi sekin-sekin biz ham hali nima deydi, rivojlanib, instrumentlarimiz, musiqiy asboblarimizni kuchaytirib, shu harakatlar bilan boshlab vardikda ko'zga ko'rinib qolib shu darajada ketganimizga kim men prodyuserlik yo'liga o'tdim, akkordeonni tashladim deb bularni ijodi bilan ijodini namoyish qilish, odamlarga yetkazish. Ana u paytda reklama bilan shug'ullanganmiz biz ham. Chunki hali hech kim tanimaydi-da. Tanimagan odamni reklama qilish kerak-ku. O'zbekiston xalq artisti Shirat Jo'rayevga xizmatida ham 2 yil yurganman, yonlarida doim ular bilan. Hatto shular iltimos qilganlar. Ey, o'sha televideniya rejissyorlariga, ey, baraka topkur, meni shogirdim bo'ladi. Uyaltirib qo'ymaydi, juda chiroyli ovozi bor, chiroyli qo'shiq aytadi. Bir dona qo'shig'ini bir ko'rsatib o'yinda bir ko'rsatib yubor shu bolani deb iltimos qilganlarda ham o'sha ish yurishmagan deb. Kirmagan joylarim bo'lmagan. Ana uchrashmagan odamim bo'lmagan televideniyada. Chiqara olmaganman Muhriddinni. Umuman yaqinlashtirishmagan. Chunki u tomonida mana hozir bitta gapni gapirishim kerak. O'sha paytda ham 1000 ta qo'shiqchi bor edi. 1000 ta qo'shiqchi televideniyada chiqardi. Hozir qani o'sha 1000 ta qo'shiqchidan 4tasini eslay olamiz, shularni eslab ko'rsatuvlarni qilamiz. Bundan 40 yil oldingi gaplarni, 35 yil oldingi gaplarni gapirib olmanda. Qani endi o'shalar o'sha televizorda chiqib, ha, archa bayrami hali yangi yil bayramlarida chiqib turib, sahnalarda o'zini shulardan qolgan bo'lsa mana hozir eslay olsak agar o'sha Sheral Jo'rayev Xayrli Lutfullayev, G'ulomjon yo'qov, endi yosh yigit bo'lgan paytlari mana shulardan hali biz eslay oladiganlarimizda ko'zga ko'ringan. Ko'zga, hozir eslay olgan o'sha paytda 1000 dan oshiq xonandalar bor edi o'sha paytda. O'sha hamma yoqqa tanilgan reklamalari bor xonandalar. Hozir shular mana
hayotda deb turganlar demoqchimanda. Endi o'tib ketganlarda mana Muhriddinlar, Oxullar, boshqalar, ya'ni bular mana keyinchalik chiqishdi. Juda oxiri keyin biz albom qildik. Albom tayyorlab o'sha qiz bola, ey go'zal qo'shiqlarni yaratdik. Albom nima qilib? Men o'zim bitta ilgari haligi metrodan chiqish joylarida Zvuka studiya deylardi. Ovoz yozish studiyasi, o'sha yerda kaseta sotadiganlar bo'lardi. Shu bozorlarning ichida joylashgan bo'lardi. Bir 20 ta tochka bor. 20 ta tochkaga har birtasiga bitta hammasiga bittadan oborib, yozdirib, mana shunaqa qilib. Hattoki o'sha paytda 85-yil ham olib keluvdi. Ani kichkina bolada Zvuka studiyadagi bir insonni gapindi. Mani kichkina bolada ha bir olib keluvdi. Uncha ketmadi bu. Va baraka topkur, men sizdan pul so'rayotganim yo'q. Yana bitta shu albom. Siz olib qo'yib ko'ring buni. Yozib olavering. Sizdan hech narsa ketmayapti. Bitta lentangiz aylanar ekan, xolos. 1 soat vaqtingiz ketyapti. Yoqsa olarsa, yoqmasa shu. Men hozir 1 soatdan keyin qaytib kelaman, nariyoqqa ham tashab kelay deb. Ishonasizmi? O'sha yerdan nariga tomonga o'tib ketib, hali 1 soat bo'lmadi deb, bu yerda tez ishim bitdi-yu, nariga tomonga boray deb, undan o'shani yonidan o'tib ketishga to'g'ri kelib qoldi. Ketsam, haligi panoramani oldik bo'lgan deb. Oldin hech qayerda shu studiyasining oldida turardi ikkita katta kalonkada. Yo'lni yuziga chiqarib qo'yibdi. Qiz bolani urib yotibdi-da. Hali 1 soat bo'lgani yo'q. Qiz bolani urib qo'shig'ini qo'yib yotibdi-da. Keyin qaytib kelsam boshlasam, "Ya, aka, bu boshqacha ekan-ku. Rahmat, aka, rahmat, aka. Rahmat. Aytdim-ku sizga." Mana shunaqa qilib ham shuna hattoki endi televiziya xodimlaridan xafa bo'lmasangiz ham bo'ladi. Shu studiyadagilarga oddiy shu kaseta sotuvchilar ham lekin mundoq qarasangiz, hozir xalqimiz o'sha 85-yildagicha yaxshi ketmadi degan albom o'sha temiz. Unda kiyigim oyning 15-i qorong'u, sheragamdan so'rab ijro qilgan edi Muhriddin, oltin qanot qo'shiqlari yana haligi shunaqangi yaxshi ko'rishadi bir zo'r qo'shig'i bor. Shunga o'xshagan Zohirjon Obidov qo'shiqlar, keyin kelin-kuyovlarga bag'ishlangan davralardan davralarga ko'chsin shuh aliyor degan qo'shiqlar bo'lardi. Shularni yaxshi ko'rishadi odamlar hali ham. Keyingi mana qiz bola ey go'zalga nisbatan o'sha qo'shiqni eslashadi. Buni endi haqiqiy qo'shiqni haligi idrok qiladigan. Chunki odamda har xil bo'ladi-da qabul qilish. Chunki ko'zniki 7 milliard odam bir xil ko'radi. Bu tiniq, bu xiraro, bu vabshe xira deyishadi, to'g'rimi? A quloqda bor yo'g'i 7% odamda quloq bo'lar ekan, musiqani toza anglaydigan, toza bu zo'r qo'shiqchi yoki zo'r musiqa. Buni chala olmayapti yoki chala olibdi. Bu yaxshi chiqmayapti deyoladigan yoki zo'r deyoladigan. Bizda bitta narsani farqiga bormayamiz-da qo'shiqchilarda ko'p mutaxassislar zamonda xab bo'lishmasin. Zo'r bilan yaxshini farqiga borish kerak. Zo'r sanoqli bo'ladi. Ana o'sha yaxshilar ham kerak, bo'lmasa xizmatlarimiz, boshqalarimiz, ko'p anaqalarimiz, yaxshi kunlarimiz ashulachisiz, xonandasiz qolib ketishi mumkin. Chunki zo'r sanoqlidir, qaysi biriga o'lveradi. Lekin baribir zo'r shunaqa bir narsa. Bitta narsa bordi, ruslarda adaryonnim nada pomagat deydi. A bizdarni deydi. Sami naydut daroga deydi. Shuning uchun iqtidorlilarga yordam berish kerak. Ani iqtidori o'rtacha, o'rtamiyona bo'lganlar o'zlari yo'llarini topib olishadi. Deyarli hozir mana hozir endi sekin-sekin mana o'zgarib zamonlarimiz o'zgarib endi haqiqiy qo'shiqchilik yo'llariga o'tyapmiz. Maqom qo'shiqlarimizga o'tyapmiz. Nimaki shu maqom qo'shiqlarimizni menga hozir bitta maqom qo'shiqlarimizni maqomni rivojlantiramiz. Maqomni prezidentimiz aytdilar, maqomni rivojlantirar ekanmiz, undoq qilar ekanmiz deb gapirganimizdan foydasi yo'q. Oldin maqom qo'shiqlarida qanaqa so'zlar bor? Ana o'shani o'rganishdan boshlashimiz kerak. Birda yig'ilishda to'g'ri aytdilar-ku. Og'zimizni to'ldirib Navoiy bobomiz deymiz, lekin tushunmaymiz. Chunki o'qimaymiz deganlarga o'sha gaplari bor, mana so'zmasa yodlab olganman. Shuna to'lqinlanib ketganman. Ana endi to'shkaga urdilar deganmanda, shunaqa mazza qilganman shu gaplardan-da. Lekin baribir ham hali menga qolsa agar maktablarda hech bo'lmasa 5-sinfdan
eski kadimi Özbek tili tersligini kiritilse yomon bo'lmas. Shunda biz Navoiyni, Mashrabi, Fuzuli, Muqimiylarni tushungan bo'lardik. Shunda keyin biz o g'azalda maqomda nima gap bo'lyapti o'tda? Nima voqea bo'lyapti? Mana hozir tushunishadi bolalar. Kimda o'zik bor, qo'llar tepaga bo'ldi, tushunishadi buni. A maqomda shifoi va asl qadrun hajisi nima deyapti bu deydi. Agar shuni so'zini tushunsa, agar shifo seni senga bo'lgan ishqim menga shifo vaslini beryapti. U qadrini shuni shunga shu vasl qadri seni ko'rganimda men tuzalganimni qadrini mana shu menga o'xshab ishqga mubtalo bo'lgandan so'ra deyapti-da. O'shani hozirgi yoshlarimiz tushunishmaydi. Juda ko'pchilik. Qisman demay olmayman, ko'pchilik. Oddiy o'zimizdagi masalan his etmoq so'zini ham tushunmaydi. Yani tushunarli bo'lsin deb hozir his etamiz so'zi his etamizga o'tib ketdi. Bir savol aynan Muhriddin Xoliqovda ham, Husniddin Xoliqovda ham ko'pchilikni o'ylantiradi va ularni o'lim arafasida bo'lgan voqealar xalq orasida turli mishmishlarga sabab bo'ldi. Turli yolg'on yashiq gaplar chiqib ketdi. Suhbatimiz davomida mana shu mishmishlarga ham oydinlik kiritishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Endi men Muhriddin ukamni qabriga bir shu chilla 40 kundan keyin daraxt ekiladi, bir mevasi daraxt ekiladi. Shu tadbirni o'tkazganman, mani filmimda ham bor bu. Shunda Rahmatli Fozil Qorakan taklif qilganman, ikki og'iz vaqt edi. Shular so'rganlar, nima haqda gapiraydi deganlarda, hozir siz savolingiz berishgan. Mana shu insonlarni mishmishlar to'g'risida, har xil gaplar, g'ibatlar to'g'risida gaplariga bir taskin beradigan shu biror gaplarni gapirasiz endi deganimda, shunda bir bulbul voqeasini o'zi shundoq bilog'on bo'lib, kimidir haligi odam bilmas bir daraxt tagida ko'milayotgan oltin haqida gapirib, o'shani topsang boyib ketasan deganda, bulbulga gapikir borsa boyib ketgan, lekin o'zi qapasda o'tirib, keyin hali inson hayron bo'lib, nimaga san shu daraxt tagida oltin borligini bilarkansan-u, ovchin tuzog'iga tushib o'tiribsan deganda, ey baraka topkur, mana shu qapasga tushishim mana peshonamga yozilgan qismat ekan deb shu gapga. Endi men Muhriddinjon ukajonimni ham men so'zma so'z aytib beraman. Ey Muhriddin ukajonimni ham qismati shu kuni tugagan ekan. Qismatida shu bor ekan shu kunda hayotdan uzilish. Shuning uchun bu Xudoning, Allohning irodasi. Deb shu gapni gapirib bergan edilar. Hali undoq bo'lganda mundoq bo'lmasmidi, mundoq bo'lganda undoq bo'lmasmidi deysham, Xudoning ishlariga aralashishdi. Xudoim o'zi biladi, qachon kimni boshqa shu o'rinda men bitta gapni ham aytib qo'yishim bilmayman. Hattoki men shu o'tganidan 20 yilga yaqin bo'layotgan bo'lsa, men ko'p joylarda biriktirilar qiziqchilik qilaman deb ham davralarda bir kulgili gap qilaman deb turib ham o'zlariga bir haligi shu kulgili gap qilib va paloncha yomon qildi deydigan gap qilaman deb turib ham haligidagi nima gap gapirib yuborishadi. Menga juda og'ir bitta gap gapirilgan. Chunki hali bekorga aytmadim, Xudoning ishlariga aralashish kerak emas. Muhammad Yusuf so'zi bilan aytganlaridek, Shohobjon hamma qo'ldan kelgan ishni qilgani ma'qul. Nima dedingiz? Deganlar-da. Men bitta joyda noto'g'ri gapirib qo'yaman. Mana shu sher, mana shu joyni, mana shu so'z bilan aytishsa bo'lmaydimi deganda, jahllar chiqqanda, ular haq edilar-da. Haqiqatan har kim qo'ldan kelgan ishini qilib, har kim o'zini yo'lida yurib, birovni hayotini kimga, umr kimga boshqa uni taftishini qilmasdan o'zini hayotini o'ylasa, o'zini atrofidagilarni o'ylasa, yana ham yaxshi bo'lardi. Chunki bir davrada bir mashhur xonanda taniqli, hamma taniydi-da. Shu gapni gapirgan menga-da. Ko'pchilik ichida turib kelib, Shohob aka o'zi siz ketib ular qolishsa bo'lardi-da. Degan gap qilganda, deganda keyin men ham turib, ha, ukam o'zi men ham o'zi xijolatdaman yashab yurganimdan dedim. Rosa askiga ketdi-da. Lekin u xonanda u gapirgan haq, to'g'risi. Bunday olib qarasa, ular xalqimiz uchun, yurtimiz uchun kerakli odamlar edi. Men ulardan ko'ra keraksizroqman. Lekin bu Alloh irodasi. Qani endi shuni agar men texnika
ne imkoniyati bo'lsa men jon deb alishgan bo'lardim shu narsani. Behazir. Shunga ba'zi joylarda ham u bir boshda chiqqanda ham bir televiziyada yoshlar kanalida bir shunaqa ko'rsatuv qilish dedi. Shunda ham gapirdim. O'zim xijolatdanman o'zi. O'zi mana shu menga noqulay kimlardir gap qarab turib bu shart emas edi buni yashashi. Degandek qarab turib turmanga degandek bo'l chunki ikkala ukam mashhurdi. Men mashhurmasman. Men ham shu bir narsalarni qoyillatib odamlarga bir zavq shab boshlab yuradigan bir inson bo'lganda lekin buni o'sha san'atkor bo'lib turib meni o'sha muhriddin husniddinlarni qanchalik darajada san'atkor bo'lishiga meni qay darajadagi hissam qo'shilgan qo'shilmaganini biladi shu inson. Lekin shu gapni gapirdi shu yerda o'sha yerda hali nima deydi to'g'risi gap ko'chaga gapirganda ochko olmoqchi bo'ldi-da o'ziga bir hali nimasini yana bir haligidagi qiziqchilik fazilati borligini ham bir ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldi shekilli yo gapga so'zga ustamon bo'lmoqchi bo'lgan nigina ko'rsatmoqchi bo'ldimki menga qattiq tegdi bu qattiq bo'ldi shuncha ko'p davrlarga ham hadeganda boravermayman o'zimga yaqin o'zimni hurmatimni qiladigan o'zim bilan to'g'ri gaplashadigan insonlar bilan ko'rishib turaman-da endi baribir Alloh irodasi endi mana Husniddinnikiga kelganda bu tragediya bo'ldi endi Muhriddinni ham tragediya bo'ldi endi baribir to'g'risiga bular bevoshlik qilishdi-da endi Muhriddin aka avtohalokatga uchraganlar, to'y xizmatidan qaytayotganda yo kelyapti. Yo'q, qanaqa to'y xizmati? O'sha bu darakchida chiqdi shuna to'y xizmati deb. Yuzeli to'y roza kuni to'y bo'ladi. Rozani 2-chi dekadasi, 2-chi 10 kunligi 15 kunlik, 14 kunlik o'tib qolgan qaytiladi. Shunda to'g'risini aytsam, u dachasidan bu dachasiga ketayotgan. Muhriddin ichmagan edi odamlar ichib olgan ichmagan edi bu. Chunki u dori ichib yuribdi. Chunki men bu ro'zadan foydalanib davolanib olardi uni davleniyasi bor edi. Keyin uni u o'zi ichkilikni yoqtirmaydi. Juda bolalikdan yoqtirmaydi ham bola edi. Lekin keyinchalik davleniya bo'lib qoldi-da. Davleniya bo'lib qolganda men bilaman-da shu narsani. Bo'ldi, men noto'g'ri yo'l berayotganim yo'q men anaqa. Nimaga ichasan uka? Shart emas-ku, mening ijodim qolib ketadi bunaqada. Hattoki og'ir paytda ham shuni qilishga majbur. Mana to'g'ri sekret ochaman. O'zib odamlar bilib ham qoladi. O'zini pirusini qo'yib, orqada lekin muzikantlar bilan kiradi. Pirusini ustiga muzikantlar chalardi, pirusini ustiga bo'lsa ijro qilardi. Chunki u darajadagi anaqa emas, chunki ozgina bir joyda bo'l. Chunki o'sha vali miyam yorilib ketmasin derdi. Davlinas katta edi. Har yili bir oy davolanib chiqardi. Oxir paytlarda yana sekin, endi qarigan sari, yosh o'tgan sari 43 yoshda edi o'sha paytda, 42 yoshda. Shu dori ichib yurgan payt edi. Unaqa kimdan chiqdi bu? Lekin haqiqatda o'sha kuni ro'za oyida men bu ustalarimdan bir kulan ko'nglini ko'tarib, bir borib, ular bilan ko'rishib, vaqtim bo'lmaydi deb o'sha rohat bo'yida qurilayotgan dachasiga borib Endi Muhriddin kelsa, xolismi, xolamismi? Muhr akam bir joyga kelibdi, Muhr bir joyga kelibdi. Muhr akam bir joyga kelibdi deb, katta kichik bor, farqi yo'q, o'rtog'i do'su. Darrov bir pasta hali ayvon to'lib kompaniya, uning ichida ichadigani ham bo'ladi, ichmaydigani ham bo'ladi. To'g'risi gapdi, uni hech narsa qila olmaysiz bu narsaga. Ha, o'zi Muhriddin pasta baliq ovibdi, karisi o'sha yerda baliq ovlamay turgan ekan, u udichkasini berib, menga baliq tushib berasan. Udichkamdan foydalangani uchun yarim maniki qaray, o'sha yerda ham haliga nima tadbirkorlik ketyapti. U baliq qariz usta ekanda, uni udichkasi jo bir xabaroq udichka ekan, hali baliq tutadigan qarmoq. Shunga shunaqa qilib o'tirgan. Hattoki o'sha baliq tutib-tutib endi qarang, ichgan odam olovni oldida tura olmaydi, mana fakt kerak bo'lsa. Olovni baland qilib, baliqni qovurib xotiniga telefon qilyapti. Mana Gulsar, bolalarni jo'nat, keni, mana bu baloni fishillashini qara deb telefonga qarab rasmini olib. Qarang. Endi bu nima deydi? Umr ekan. Umr shunda tugabdi-da, nima qilasiz endi? Shu endi shu bilmayman, yo ichida bir ichmaydigani bo'lganmi? Hech tushunmayman. Keyin bittasi gapirib qoldi, biz anaqaga iftorga shoshilyapti dedi. Haqiqatda iftorlik ketilganmi? Iftorga shoshilyotgandik, o'sha chirchiq deydi. Bo'pti, o'sha iftorlik kiramda keyin men achamdan qolaman, chirchiq deydi, achamdan qolaman deb ketgan. Shu tezroq yurishgan bo'lish kerak-da shu yerda. Shunaqa holat qoladi deyishadi. Lekin endi men masalan shu rulda o'tirgan bolaning ichkarligini men ko'zim bilan ko'rmadim, qo'lim bilan ushlamadim.
Ben tergov varaqalarını ko'rganimda, tergov varaqalarida yo'q narsa yozilmagan. Endi odamlardan endi o'lgandan keyin nima bo'pti desa, bittasini sokkan ekan pichoq tiqib qo'ydi desa ham shuni uradi. U o'ldi-ku. O'lgani fakt. Nima to'qsa to'qilaveradi. Shu. Endi Husniddinga keladigan bo'lsak, Husniddin endi Allohning irodasi. Shunga sabab bergan ekan sen shu bitta xirurgga qo'lida qassob qo'lida o'lganda o'lib ketasan deb deyilgan ekan deb ishimiz yozib qo'ygan. Lekin biz mana singlim kelamiz 10 kun o'lib tirilganmiz, 10 kun yotdimiz, yotgan kunning ertasiga chiqib keldi, yaxshi edi. Shu nima muolaja, nima deydi uni, nimasi? Reabilitatsiya deydi. Reabilitatsiya juda yaxshi bo'lmadi shekilli edi. Osha perivaskalarni bir o'quvli bir nimaga topshirilmadi shekilli. Shahobiddin aka, kasalxonaga travma bilan tushgan deyapsiz. Yo'q. Travma bilan tushmagan. Husniddin 90-yildan beri boshlanib keldi. U karatist bo'lganda qora belbog' sohibi bo'lgan. Keyin Belarusiyaga borganda shu o'sha jangda shu bo'y deydi ularda. O'shanda shu musobaqada bittasi bilan tushganda bo'yniga shikast yetkazgan. Kelib yetti tabiblarga uchraganda qo'yni dumba yog'ini boylab qo'ygan deyishganda, qo'y yog'ini boylab qo'ygan shu deb bir parcha. Va shuna qilibdi, uni og'ri o'tgan xolos. Asorat qolgan ekan. Bir yildan keyin o'ng qo'li klavishi yaxshi chalolmaydigan bo'lib qoldi. Xato qiladigan bo'lib qoldi. U umuman xato qilmaydi, ko'zini ham chalaverardi. Shunaqa maestro edi u. Keyin sekin-sekin shu qo'llar zimirlab, sezmaydigan, sekin yelkalar shu bir tomonga o'ta boshladi. Yurganda oyog'i ham xuddi ichib olgan mas odamga o'xshab, oyog'ini ikkinchi oyog'iga urib yuradigan qilib qaraganda ham bir xil qaramaydigan, xuddi bundoq chaqir sezsa maska o'xshaydi. Bir yoq bir tomon ishlamagandek shunaqa ekan-da. Shu bera boshladi. 15 yil davolandi-da. Shu oxiri aka bo'lmadi aka. Bir doktor topmasak bo'lmadi. Yurdik lekin, yana mishmillar akasi olib borib, balisiga olib borib o'ldirib yubordi degan narsa. Ha bunda o'zingizlar ham ukinglar bor, akinglar bor. O'zingizlar ham yuringlar, bunda savol berib ko'ringlar. Men akamni o'ldirsammikin, singlimni o'ldirsammikin deb savol berib keldi. Shuni qila olasizlarmi? Shuni xohlaysizlarmi? Shunaqa mishmishlarni ham tarqatib yuborishdi. Shuni olib bormaganda, doktorga olib bormaganda, ha u bu yerdan xabari yo'q-ku, bu nima uchun doktorga bordi? Nima uchun 15 yildan beri keldi-da, nima uchun endi doktorga bordi? Lekin vaholanga o'sha gapni tarqatganlar bir yillab hali Husniddinni nima bir bor ko'rgan bolalar emas, ko'rgan qizlar emas, xotirlar emas-da, ayollardan ko'p chiqadi bunaqa narsalar. Endi oxirchi bo'lmadi. Chidamadi. Kunun bo'yi men 6 oy billa yonida billa shu bilan yashadim. Birga bo'ldim, o'zim olib borib olib kelib yurdim har yoqlarga. Internetlarga kirdik, qanaqa professorlarni bilan suhbatlashdik, boshqa qildik. Bizga maslahat berishdi, Amerikani jihozlar bilan jihozlangan shunaqangi operatsiya nimalari, uskunalari, qoriflar degani bor edi. Qoriflar eng zo'r o'sha paytda qorif o'sha boshlig'ida otalari o'tib ketdi, Marat Qorifmi? Keyin G'ayrat Qorif operatsiya qildilar. Keyin shunaqa hattoki shohob ziqnalik qilib beradigan pulni ham bermaganda yo'q deyishdi degan gaplarni tarqatib yuborishdi. Qarang qanaqangi g'iybat gaplar. O'zimizda operatsiya bo'ldilar demak, davolanish uchun. G'ayrat Qoriyev bilan o'sha operatsiya qilgan o'sha professor bilan gaplashganimda endi o'zingizdan qolar gap yo'q. Bu har bir sistemani tushunamiz. Hamma butun dunyoda bo'lib kelgan narsa. Bu dunyoda nariga chet mamlakatlarda o'sha summani, katta summani to'laysiz, keyin siz operatsiya qilishadi. Bizni uni to'lamaydi, bizga sekin qo'liga berishadi deb yuzma-yuz gaplashganman shu G'ayrat Qoriyev bilan. Shuning uchun eting narx qancha to'lashimiz kerak. Endi faqat kassaga emas, chunki hamma xodimlaringiz oylik yetmaydi, bari bilaman. Tushunaman bu narsani. Real gap bu. Lekin biz ham haligacha xafa joyda emasmiz. Orqa shuncha inson orqamizda qarab turibdi. Eting qanaqa bo'ladi bu yoq deganda nima deyapsiz degan. Meni bitta qizim bor. 16 ga kirdi deganlar. O'sha yerda. Xullas 16 yoshga kirgan mani qizim. Aka shu
2 yıldan keyin 18 ga kiradi. Shu qizimni uzatganimda kelib, ana shu sumalakdan tashlabdim qo'shoni aytib bersa bo'ldi. Siz bilan hisob kitobdi deganlar-da. Yaxshi niyat qilganlar-da. Keyin bu gap so'z yo boshqa narsa bo'lmaydimi? O'sha e'tibor boshqa, muolaja, hamma narsa hammasi bo'ladimi? Shuni ochiq-oydin gaplashib olaylik deganman. Mana aytdimmi bo'ldi dedilar. Endi kattasi shu bo'lganda yo'q, shunaqa ekan deb bo'ldi boshqa. Ay bu yerda men bahol olib ketgandan keyin nima taqasan yopishaveradi. Ha, shohob ziqnarlik qilib pul bermagan, o'sha qilmagan. Biz o'sha beradigan pullarni ham tayyorlab qo'yganmiz. Biz ajayinda haligidek emasmiz-ku. Qancha biz qarsaga bormaganmiz-ku. To'ylarga borganmiz, katta-katta pullarga borganmiz, konsertda berganmiz, katta-katta pul olganmiz. Bor pulimiz yo'q emasdi o'shanda. Lekin mana shunaqa gap bo'lgan. Operatsiyadan yaxshi chiqqanlar, davolanish jarayonida demak qanaqadir xatolik bo'lgan, shunaqami? Ha, operatsiyadan yaxshi chiqqan. Shu haliga perviaska dedi, men buni o'zi o'rganib ketganmiz shunaqa tilda so'zlarga. Qayta bog'lash deydimi? Shu shunda xatolik ketganda. Shunda mazasi qochib qoldi bolani. Keyin yana qaytib ikkinchi marta operatsiya olib kirishdi. Bo'ldi, shuni o'nglaman. Nimagaki yaxshi bo'lgan etishimdan birinchi marta operatsiyada olib chiqishgan edi. Oke, men bu shunda tovonimga muzdek qoshiq qo'yib ko'rinchi dedi. Men o'sha hali ishlamay yotgan tovoniga qoshiq qo'yib ko'rsam, Xudoga shukr dedi. O'sha tovoni sezdi. Tovoni sezmasdi. Hatto o'sha o'ng qo'limda tilinib ketsa ham qon chiqmasdi. Xudoga shukr dedi. Keyin ha nimani ham sosiskani ham qo'li bilan o'sha ishlamaydigan qo'li bilan ushab, sosiska qanaqa yumshoq narsa. U hattoki mashinaning lampochkasi bo'ladi. Katta lampochkani ko'p ezib sindirsangiz bo'ladi qo'lingiz bilan. Mashinamda kichkina lampochkasi bo'ladi, juda oynasi qalin bo'ladi. Hattoki o'sha odamni qaray, shunaqa kuchi bo'lar ekan. Mashina lampochkasini ushab turib sindirib yubordi. Mash qo'li bilan ishladi. Chunki unga miyadan qancha kuch ajratish kerakli funksiyasi ishlamayapti-da. O'shani sindirib yubordi-da. Endi operatsiyadan chiqqandan keyin 2-3 kun bo'ldi. 3 kunda endi sekin ovqat yeyib boshladi. Yumshoq ovqatlardan. Sosiskani qaynatib berdik. Sosiskani o'sha qo'li bilan. Yumshoq narsani hozir sosiskamda ushaganda sosiskani o'sha bo'lib yorish kerak, maydalab yorish kerak. Yo, shunda ushab sosiskani yeb o'tiribdi-da. Xudo hozir 2 kundan keyin hojatxonaga o'zim chiqaman dedi. Yo, unaqa qilmagin, hozir olib chiqib qo'ysa, yo, shunaqangaligi tortinchog'idi. Hech kimni ko'rsatmasdan, kerak bo'lsa ham yoni atseplerini qo'y, hech kim yo'q deb shunday o'zini qiynamagan desang, yo o'zim chiqaman xudo xolos. Mana shunaqa bir holatlar bo'lgan. Keyin Husnidinga buni qo'l qo'ydirishadi-ku. Nima bo'lsa rozi bo'lsangiz, nima bo'lsa boshqa bo'lsa qo'l qo'ydirib olishadi bular. Ha, bilan rozilik olib olishadi-da. Keyin xotinidan rozilik olamizmi de, ayolingizdan rozilik desa Husnidan unamadi. Hatto chaqirtirishga ham unamadi. Aytdi professor, ayolingizni chaqiring, u kishi ham rozilik berib haligidaka suhbatimizda bo'lsinlar deganda kerak emas. Mana okam bor, mana pochcham bor, yetadi shunisi. O'sha kerak emas. O'shaning uchun shunda so'raganmanda, u keyinchalik namozxon bo'lib ketuvdi, namozlarga kirib, boshqalar qilib. Endi u ham to'g'risi gap. Yomon o'ylamasang yaxshi kelmaydi. Mavoda operatsiya o'xshamay qochasiz, balkim to'xtatarmiz. Mavoda operatsiya o'xshamay qolsa nima bo'ladi? Bilsam, mayli, men bunaqa yotib qolganimdan ko'ra, men taniqli odamman. Undan ko'ra o'sha ma'qul. Baribir o'tamiz, aka. Baribir o'lamiz. Milliardlab yil o'tadi-ku. Nima arzimagan 70-80 yilga kirishim shartmi? O'zi yarmi qopdi shunday ham. Faqat men achinadigan narsam, mani bu dunyoda qilgan amallarim yoda kamtlik qiladi shekilli. Mana shunga men hozir rozi bo'lmay turibman o'limimga. Bu yerda amallarimni bajarib olmaganimga men afsuslanaman. Degan bir shunaqa gap qilgan. Shu quloqimda ham jaranglayapti. Shahobiddin aka o'sha paytda onangiz hayot edilar, adashmasam. Keyin shunaqa gap chiqib ketdiki, ikkita o'g'illarini birin-ketin vafotidan keyin
ular ham og'ir xastalikka chalindilar degan xalq orasida. Endi u paytlar internet u qadar rivojlanmagan, nima qilmagan gap-so'zlar faqat odamlarni nima deydi, og'izdan og'izga o'tib kelardi. Haqiqatan ham shunaqa bo'ldimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Onam xasta emas, ojiz, ko'zlari ojizdi. U muhrdan hayotligida ham operatsiya qildirgan edik. Keyin baribir bitta ko'zlari o'zi yaxshi bo'lmadi. Keyinchalik muhrdandan keyin ko'zlari ojiz bo'lib qoldi. Endi qattiq o'tamlini bo'ldi, qattiq haligi hayajonlanganda odam shunaqa bir chochoqarib ketadi. Juda qattiq qo'rquv bo'ldi, chunki eng yaxshi ko'rgan o'g'illari edi. Hozir ham aytib qo'yaladi. Hozir ikkala singlim bilan kelamiz qolganda, xususundan ham o'tib ketdi. Shunda ular ham bir juda qattiq og'ir gap qilganlar. Bolalarimning gullari ketib, tikonlari qoldi deb kelamiz gapirardilar onam. Shu ham bizga og'ir botadi, lekin nima deymiz endi onajonimiz? Bir g'alati bir shunaqanga, lekin anaqa xasta bo'lib yotib qolganlari yo'q. Umrlarini bu juda ham hali nima deydi? Haqiqiy Xudo nazar qilgan, Xudo xush ko'rgan insonlar vaqt soati bilan o'z ajali bilan o'tgan hammaga nasib qilavermaydi-da. Onamiz hatto nima qilgan anaqa paytlarda ham shu jonlar chiqish oldida ham shunaqa qilganlar. Tinch qo'ymadi bo'ldi. Rozi bo'lgan deganlar-da. Tinch qo'yibdi-da. Men hattoki o'limdan ham qo'rqmayaptilar-da. Men dostoyni o'liydi. Şu bu har kim ham bunaqangi marlik bo'la olmaydi bu. Ko'plar men ko'p yo'llarda bo'lganman, hali o'lim to'shagida yotganlarni ko'p ko'rgan, boshqa yig'i, voy xudoyo, endi nima qilaman? Voy o'lib qolaman deb o'tiradi-da. Qanchita 90 urib qo'ygan bo'lsa ham hayotini bergisi kelmaydi deganda. Shunaqa bir mard ayol bo'lganlar onamiz. Oxiratlari obod bo'lsin. Mana mashhur insonlarni bizga ma'lumki, tanish bilishlari bir ular tanimasalar ham, lekin ularni taniydigan insonlar, shogird bo'laydi deganlar, oldilarida bir soyadek ergashib yuradigan do'stlar ko'p bo'ladi. Endi do'st emas, har holda ularni o'ziga yaqin olishga intiladigan insonlar ko'p bo'ladi. Mana shunaqa insonlar ukezni vafotidan keyin nima deydi? Yaxshi yomonini ajrata oldingizmi? Tanishlari, do'stlari. Ya ular ham siz g'oyib bo'lishdimi? Haliga nima deydi? Yov qochsa botir ko'payar deydi-yu. Buni teskarisi. Ha, trilik paytida oyni narvonsiz olib beradiganlar, undan keyin vabshi yo'qotib qo'ydim. Men qidirganim ham yo'q. O'sha men o'zim ishim yo o'zimmi, men hali biror joyga biror masalan hozir mana ozod bo'lgan bo'lsa yaxshi biladi. Ukam menga bir yordam berib yuborgan. Degan joyim bo'lmagan. Qiyin ahvollarga ham tushib qolgan hollarim bo'ldi mana. Lekin shu peshinamda bor ekan dedim. O'shanda ham hech kimdan yordam so'ramadim, lekin Muhriddin uchun yordam so'radim shulardan ko'pchilikdan. Endi o'g'illari shundoq ham o'zlari yaxshi insonlar. Keyin ko'plari menga g'ibatlar ko'p bo'ldi. Muhriddin o'lgandan keyin 5-6 yil meni juda haligi allaka qilib, hattoki o'ziga yetarli insonlar ham shag'al nima qilibsan ukam, uy-joylarni olib qo'yayotganmisan degan odamlarni ham ko'rdim ben. Hattoki mashhur insonlar qo'l uzatib so'rashmadi men bilan. Keyin 9-10 yil o'tdi oradan, keyin tegiga yetishdi bu narsalarni. Menda boshqa o'sha bular hammasi g'ibat bo'lib chiqqandan keyin mana endi sekin-sekin o'sha insonlar uzr so'raganlari bo'ldi. Endi sekin bir chiroyli bir haligi tabassumli ko'zlari bilan qaraydigan bo'lishdi bular. Bu paytlargacha keyin sen ularga aralashma, sen shu yomon gap eshitganki mani hattoki qabullarga ham qabul qilishmadi. Qabullarga ham qo'yishmadi. Hattoki shunaqa vaqtida shular shohob aka iltimos aka shunday ikki og'iz shunday intervyu olaman chiqib ketaman degan insonlar katta o'rinda o'tirib qoldi. Vaqt keldi. O'shalarning oldiga murojaat qilib bordim. Shuni xotirasi haqida, boshqasi haqida, shu biror texnikadan boshqa masalalar yordam berish haqida. Qabulga kirilgan.
Şuna kıyam bulayım bana. Şu. Ay, lakin oddiy xalq var ki. Oddiy xalq. Ve en xolis tomoshabin. Ve xolis tomoshabin. Qayerga borsam meni xuddi telpekka solgandek shunaqa olib hurmatimni qilib, shuncha mana oddiy xalqcha kirib ketdim. Boshqa umuman mana shu amaldor, puldorga umuman yaqinlashganman. Aralashganman. O'zlar bir-ikkita joyda bo'lgan hammalarini yo'nim emas, bir-ikkita joyda chatta. Kim bu yoqqa kelgan? Yaxshimisan, bormisan? Muhridagilar yaxshimi deydiganlar ham ko'p. Lekin men ba'zi bir shunaqa nima bo'lganlarni ham aytib o'tdim-da baribir. Endi o'zlar bilib olishadi kimga o'z gap egasini topadi bu narsa. Lekin oddiy xalq boshqa qilib, hattoki meni ashulachi ham qo'yishdi. O'zingiz eting. O'zingiz mehmon bo'lib borsam, nima deydi? Xol joniga qo'shmaydi-da. Yo'q, men ashula etmaganman, o'zingiz bilasiz. Muhriddinni yoqsinidirni pulisini qo'yib qo'yishadi-da kompyuterdan. Mashinaga mikrofon ushlab turing, sahnaga chiqing deydi. Qani shu darajada xalq yaxshi ko'rar ekan-da ukalarim. Ushlab turing, o'zidan o'xshab ketasiz Muhrid akamga deydi. Qarang, ha undan ko'ra o'zim bitta bir o'xshasa o'xshamasa undan ko'ra o'zim ovozim bilan bir ijro qilib ko'raman, mashhur bo'lish uchun emas, ukalarim eslatib turishin deb o'zim ham bir harakat qilib ko'rdim. Yo'q, lekin Husniddinnikini chiroyliroq etaman ekan, lekin Muhriddinnikiga yaqinlasha olmadim. Bo'lmasa bitta ko'rpada shu bir 12 yoshimizgacha 10 yillab bitta ko'rpada katta bo'lganmiz bitta akuk ikkalamiz. Lekin qarang, bir yosh farqimiz bor. Muhr ovoziga o'xshamaydi. O'sha ijrolarni qilaman, lekin o'sha ovoz ham kerak-da baribir. Shishira kerak, shira bo'lish kerak baribir. Lekin musiqa quloq bor. Lekin o'sha maza qildirishim kerak-ku ashula aytgandek odamdan. Muhriddinnikini aytsam maza qildira olmayman-da. Bunday qilib jerib turishadi. Mayli deyman, bari muhr zo'r desa deyaversin. Ruh shod bo'ladi, to'g'rimi? Lekin 500 ta odam restoranda, to'yxonada 500 ta odam xabar topadi. Muhr akasi ekan, muhr akasi ekan deyishadi. Muhriddin Xoliqov akalar deb e'lon qilgin deyman. Nimagaki Shohobiddin Xoliqov demagan, kerak emas, men nom chiqarmoqchi emasman. Muhriddin Xoliqov akalar deganda shu Muhriddinni eslashsin ular. Husniddinlarni eslasin. Ha, u uyga boradi, Muhriddinni akasi ashla etar ekan deb 10 ta odamga aytsa, 10 ta odam o'tib, bu yoqqa piramida 5000 odam eshitib turibdi. Bitta to'yni mariga keltirayotgan nimasida. Mana shunaqa bir holatlar ko'p bo'ladi. Husniddin kezi qo'shiqlarini ayta olasiz, shunaqami? Ha, ayta olaman Husniddin qo'shiqlarini. Chunki Husniddin qo'shiqlari soddaroq. Mana hozir yoshlarimiz ijro yo'nalishlarga yaqinroq, chunki akademik qo'shiqlar ijro qiladi-da, ammo Muhriddinniki murakkab. Uni nolalarini, uni hali maza joylarini keltirish, hay ko'plar yetadi. Salam sochingdan ham, masha ham degan so'z uchta so'zdan iborat, harta iborat. Kimda kim xuddi Muhrid akamga o'xshab yetib bersa, gap bo'lishi mumkin emas. Bitta bir choyxona mendan deb haliga kulishardi. Kulishadigan bolalar ko'p. Yoki boyana boshqa qo'shoqdan bir haligidagi so'zni topib olib turib, mana shu joyida men butun bor budun berib yuboraman. Mana shu joyini o'ziga deb turgan ham odamlar ko'p. Muhriddin haqida ko'p gapirishadi. Endi Husniddinni nima deydi? Husniddinni kompozitorligini. Lekin Husniddinni O'zbekistoni hamma O'zbekistonga dam deyishadi. Oddiy xalq gapiradi. Oddiy xalq shunaqa gapiradi-da. Chunki hozir men ham o'g'lim anaqa shu xizmatlar bilan o'g'limni ham shu yo'lga solganman. Oddiy xalq yaxshi ko'radigan, oddiy xalqni san'atkorlari musiqani anglaydigan, chiroyli tubdan musiqani yaxshi tushunadigan insonlarga yoqishin kerak. Ana o'shalar seni ko'taradi. Men bu reklama qilib bitta seni qo'llab-quvvatlagan yuqoridan bitta odam bo'lsa reklama qilib, seni yondirib, kerak bo'lsa, xaladilini olsa ham, seni chiqib turaveradigan qilib ko'rsatib berishga bu mumkin. Lekin 10-15 yildan keyin sen u xuddi u senga uchun qo'ltiq tayoq. Ertaga u qo'ltiq tayoq ketgandan keyin dumalab tushasan. Shuning uchun oddiy xalqni qalbidan joy olsang bo'ldi, seni o'chirib bo'lmaydi. Seni unvoningni olib tashlasa ham, konsertga chiqarmasa ham, boshqa litsenziyani olib tashlasa ham, xalq barib so'raveradi. Chunki xalq qalbiga kirishin kerak. Oddiy yaxshi ko'radi, chunki xalq ko'taradi hamma. Xalq buyuk baribir. Mana bir narsa qiladigan bo'lsam, bir ko'rsatuv qiladigan bo'lsam, yo bir narsa tayyorlaydigan bo'lsam,
Maşmasa ukamni filmini ham qildim Muhriddinni. Xonaga degan. Men o'sha vaqtda internet bo'lmasa ham 1 yil yurdim. Mashinada qilmayman, nima qilsam bo'ladi? Undan ana qolaman. Oddiy odamlardan. Bundoq qilsangiz, mablag'ga qo'shsangiz, bir joyda mablag'ga vaqti bo'lgan, o'shani ham qo'shib yuboring. Mashinada qilib material yig'ib olganman. Keyin qilganman. Men o'zim bilaman deb bitta odam, bitta odam deb bu narsada. Bu ijod juda ko'pchilik bilan zo'r ijod bo'ladi. Lekin rejissor bitta bo'lishi kerak. Prodüsör 1000 ta, senarist 1000 ta, qolganlar ham qancha bo'lsa bo'laveradi, lekin rejissor bitta bo'lishi kerak. Salohiddin aka, ularning farzandlari nimalar bilan shug'ullanishyapti? Ularda bir san'atni davom ettirish hissi menimcha yo'q. Muhriddin akani, Husniddin akani. Muhriddinni 3 o'g'li, bitta qizi. Temurbek tadbirkor. Kamron degan xalq xizmatida shu qishloq xo'jaligini bitirgani uchun ham shunaqa bir shunaqangi bir faoliyatlar bilan shug'ullanyapti. Parke nima deydi? Hozir issiqxonalar, hozir mana issiqxonalarga nima bo'ldi, boshqa bo'ldi. Shuni harakatida bo'lib turibdi. Odilbek u ham juda bir chiroyli ovozi bor, chiroyli qo'shiqlar ijro qilgan xalqimiz yaxshi bilishadi. Endi bundan buyog'iga Odilbek bilan ancha bo'ldi, nima shu uchrashmadi, gaplashmadi ham. Endi bundan buyog'iga Odilbek haqida qo'shiqni davom ettiradi, qo'shiqni davom ettiradimi, ettirmaydimi? Bunga men bir narsa deya olmayman. Lekin u ham tadbirkor bilan shug'ullanib, hozir kelyapti. Yaxshi bir tadbirkorlik yo'lga qo'ygan. Kamola qizimiz, to'ng'ich qizi, juda ham bir hali juda bir boshqacha bir. Lekin Temurbekning bitta o'g'li bor. Ko'p kliplarda ham chiqqan, Shohruxxon ham klipida chiqqan. Endi hozir men musiqa bilan shug'ullanmoqda. Skripkada ham bir chalib chiqdi o'tgan yil Zo'r TV'da. Muhriddinni xotirasi esladik. Mehr ko'zlarda o'shanda bir skripka chalib berdi. Men shunga bir qanaqadir nima ishonchim kattaroq. Keyin ayniqsa aktyorlik sohasi shunaqangi ko'zimdan yoshib ketadi ko'rsam de shunaqangi chiroyli chamadonlar o'sha bunday xushchab turib bunday qarashlari borku bir boshqachada bir uni o'zi nima deydi san'at o'zi bu hayratda hayrat san'at deb faqat shu ashula muzika raqs kino rassomchilik emas san'at bu shunaqangi hamma sohada san'at bor nimagaki bir inson fizika matematika sohasida hamchi agar birinchi marta kosmik kemani haligacha ham kosmik kemani shunday osmonga ko'tarishni ko'rsangiz qilib turasiz to'g'rimi hayratlanasizda qanaqadir hayrat hayratga tushdingizmi demak u san'at yaratdida u to texnik tomondan tibbiyot xodimi bo'ladimi bir shunaqa bir yangi bir davoga shifo topdimi san'at hayratlantiryapti odamni yo'q deysiz mana hozir internetlar zo'r bo'lib ketib turib operatsiyalarni bemalol tomosha qilishingiz mumkin mana shu YouTube'larga kirib ko'rib turib hayratlanasiz. Hayrat. San'atkorda ham qo'shiqchilikda ham qo'shiq aytdingizmi? Agar u tomoshabin hayratlanmasa shu bitta bir qiziq voqea bo'lgan bitta biznesmen yaxshi, lekin nima qilasiz? Unga quloq bermagan bo'lsa. Lekin qana nimagadir ashulachini yaxshi ko'radi. Ashulachilarni yaxshi ko'radi. Bitta san'atkor kelib, endi biz bilasiz bir ruchilar ko'p. Kelib mana qilib yomon ashulachini so'rab oladi. Yomon bo'lsa unga anaqa ahamiyat bermaydi-da u. Lekin bittasi biz endi davrada o'tiribmiz, ichkarida mehmon bo'lib o'tiribmiz, boshqa o'tirib. Keyin Shohov aka mana hozir tashqarida aytayotgan ashulachi qanaqa dedi. Dedi, "Ya bu bitta ashulachi, bu kir toza ashulachi, shirin ashulachi." Endi bu o'rta mijinamizga bitta voqea uchun shart o'rnidan turdi og'aynlarga deb. Hammas boyvachi og'aynlar. Turlaring, ashulachi zo'r ekan, yurlaring deb shart yechdim. Dedi, "Ha, o'zaro qisroq. Qaray odamlar qanaqangina. O'zi ashulachini yaxshi tushunmaydi. Men aytdim-da uni zo'rligini." Shunaqa insonlar ham bordi. Lekin ba'zi insonlar ashulachini tushunmaydi, ayniqsa to'g'ri ham mana qaraman. Ko'pincha mana shu televideniyalar qalamkashlarimizga topshirib qo'ygan ashulachilarning taqdirini. Men ham onam qalamkashlar, yozuvchilar, shoirlar, men ko'p qalamkashlar bilan ijodda bo'lganman. Lekin qani endi Muhammad Yusufga o'xshagan ashulani tushunadigan boshqarsa ashulachilikni. Chunki Muhammad Yusufga men
Mana shu so'zga ashula yozib bering, she'r yozib bering deganimda shunaqa chiroyli yozib berganlarki, shunda aytganman-da, har birta bo'g'ini katak-kataklarda turibdi-da. Biror joyda katakning chizig'ini bosib bosgan emasdi. Mana buni taktovka-da. Shunaqa taktani to'g'ri olganlarki, har birta bo'g'in taktlarga shunday xamirdan qil sug'urganda chiqib turibdi-da. Qo'shuvni yaxshi anglash kerak. Ya tup tubigacha tushunish kerak. Zo'r qo'shiqchidan yaxshi qo'shiqchini farqiga bora bilgan mayli qalamkashlar bunga qo'l cho'zishsin. O'shani bitta joyda ham yaxshi qalamkash zo'r jurnalist ukamiz o'tiribdi. Yaxshi ko'rsatuvdi. Yo, yaxshi eshitirish olib boradi u. Bitta ayang chiqqanda qizi maqtayapti ko'pchilik nimani shunday. Men tars kirdim. Hozir men la musi sozini beraman. La desam, la deyolsam sen. Nima qilasan musiqani tushunmasang? Sen kimni ko'taryapsan? U umuman bo'lmaydi u qiz kirsa. Mana hozir yo'q bo'lib ketdi, shunga ham 6-7 yil bo'lib ketdi shu gapga. Mana hozir shu chiqmadi. Lekin pul qatanir pul topdi, boshqa qildi deb bir o'lib, o'zini ko'rib, yo'qda bu yerda qasr qusib chiqdi, lekin yo'q bo'lib ketdi. Shuncha pul uvol bo'ldi. Haligi institutda bitta yaxshi mutaxassis yetib chiqadigan o'rniga kirib olgan bo'lmagur. Kirib olgan bir kadr deb bo'libdi. Ha, brak kadr bo'lib chiqib kelgan holatda bu. Televideniyadan shuncha vaqtini oldi. Ular baribir pulini olgan-ku. Promotion pulini oladi-ku. Televideniyadan ham ba'zi shunaqada haligi bir qiziqchi akamiz radiomga qorovul bo'lganlar. Menga farqi yo'q. Chiqqan kirganidan duo pataq olib o'tiraman olib. Menga qolsa it mushuk kirib tuxib chiqib ketmaydimi? Patag'am bitta to'tiraman deydi-yu. Ko'rasizmi qanaqa? Shunaqalar ham, shunaqalarni yig'ishtirish. Hozir prezidentimiz mana shunaqanga o'z ishini bilmaydigan insonlarga juda qattiq turyapti dedi. Men hozir har doim mana shu qatta bo'lsa, birinchi bo'lib men axborot boshlayman. Televizor qo'yishimni, axborot, yangiliklar, UzReport mana shularni ko'raman. Sirra darro. Nimagaki, hozir yana bir prezidentimiz tomonidan bir yangilik bo'ladi. Har birta bo'lgan yangilikdan men to'lqinlanib ketaman. Qani endi men hozir o'tirsam bo'lib qolsam-da, mana shu davrga kelib. Boshqa ta yashagim kelyapti-da mana. Sahobiddin aka, haqiqatdan ham keyingi paytlarda san'atga e'tibor juda kuchaygan. O'ylaymizki, bu narsa amaliyotda ham qo'llaniladi va qo'shiqchilarimizda ham qanaqadir ma'lum o'zgarishlar bo'ladi deb umid qilamiz. Yuqorida ham aytib o'tdim, bugun siz bilan suhbatda bo'lib, Muhriddin va Husniddin Xoliqovlarning bizga noma'lum jihatlarini, talayginasini o'rgandik. Ularni ham insoniylik jihatlarini ham ijodda biz bilmaydigan qirralari biz uchun ochildi. Bugungi suhbatingiz, tashrifingiz, vaqtingizni ayamasdan bir suhbatga rozilik bildirganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Niyatim oilangizda Xoliqovlar, ustozoda Xoliqovlar xonadonida avvalambor hech bir xonadonda ayriliq hissi bo'lmasin. Ilohim sizlarda ham ayriliqlar ko'p bo'ldi, yo'qotishlar ko'p bo'ldi. Bundan buyog'iga hayotingizlar faqat nima deydi, to'lish bilan boyisin, ayriliq bo'lmasin. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Shu o'rinda men ham Muvad video studiyasi kollektiviga, uning rahbariyatiga o'z minnatdorchiligimni o'z nomimdan, qolaversa butun Xoliqovlar xonadoni sulolamiz nomidan juda ham bir hayajonli minnatdorchiligimizni bildiraman. Bu juda ham xayrli ish. Bu sizlarni qilgan ishinglar millionlab yillar turadigan ish bu. Bunaqa narsalarni ko'p vaqtingizni ayamay, shunaqangi bir zahmat chekib, shunchalik bir harakat qilsizlar, sizlarni ham ishingizga rivoj. Men Muvad videoni mana o'zim yosh yigitcha edim bu Muvad video tashkil topgan paytda. Lekin haqiqatda haqiqiy studiya. Nimagada? Chunki